Hey, what's going on guys? Siz English Club o'z kanaldasiz. Sizlar bilan har doimgidek Shohruh AK. Xo'p, bugun birgalikda ingliz tilida til o'rganuvchilari ko'pincha talaffuz qilishda adashadigan 30 ta so'zlarni to'g'ri talaffuzini ko'ramiz va albatta noto'g'ri variantini ham ko'rib ketamiz. Umid qilamanki, sizlar uchun bu video foydali bo'ladi. Xo'p, qani bo'lmasa boshladik. Ekraningizda ko'rib turganingizdek, inglizcha so'zni mana shu shaklda yozganman va uni o'qilishini to'g'risini yashilda yozilgan. Xo'p, mana bu o'qilishiga e'tibor bersangiz, yashil va qizilda berganim, ya'ni yashildagisi to'g'risi, qizildagisi noto'g'risi. Bu yerda yashildagisida xullas umuman o'qilishini o'zbekcha harflar bilan imkon qadar yozib chiqarishga harakat qildim. Ya'ni buni hech qayerda bunday yozmaydi. Bu shunchaki sizga qulay bo'lishi uchun o'zbek tilida yozib chiqarishga harakat qildim. Umid qilamanki, tushunasiz buni va foydali bo'ladi siz uchun. Qani bo'lmasam boshladik. Birinchi so'zimiz pizza. Pizza. Ya'ni o'zbek tilidagi kabi pizza deb talaffuz qilinadi. Pizza deb emas. Pizza o'sha yeydigan pizza. Xo'p, navbatdagi so'zimiz vegetable. Vegetable. Ya'ni sabzavot. Vegetable. Vegetable deb emas. Vegetable. Keyingi so'zimiz women. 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 Ya'ni iga o'xshab ketadi. Woman deb emas. Woman. Woman bo'lsa bu birlik shakli bo'ladi. Ya'ni mana bu joyda i emas, a harfi bo'ladi. Ya'ni o'zbek tilida a. Bu yerda a harfi yozilgan. Bu ko'plik shakli. Women. Woman deb emas. Hop, navbatdagi so'zimiz. Breakfast. Breakfast. Ya'ni nonushta. Breakfast yoki breakfast yoki breakfast deb talaffuz qilinmaydi. Breakfast. Breakfast. Keyingisi Wednesday. Wednesday. Wednesday chorshanba degani Wednesday deb talaffuz qilinmaydi. Ya'ni bu yerda D o'qilmaydi. Wednesday. Wednesday yoki Wednesday emas. Keyingisi police. Police. Ya'ni o'sha politsiya yoki militsiya. Police deb emas. Police iga ko'proq urg'u tushadi. Police emas. Navbatdagi so'zimiz. Base. Base. Xo'p, bu o'sha bass deb aytamiz-ku, musiqadagi, ya'ni muzikadagi bass. Mana shu narsa base bo'ladi, base. Ya'ni bass deb emas yoki bass deb emas. Onion. Onion. Ha? Bu yerda o'sha a bilan o'ni qanaqadir aralashgan shakli. A ham emas, o ham emas, ikkitasining o'rtasida. Onion. Onion. Onion, ya'ni o'ga urg'u berib aytmaysiz, xuddi o'zbek tilidagi o'ga o'xshab. Onion emas. Onion. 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 I yo'q bu yerda, shunchaki y, qisqagina y harfi bor. Ya'ni piyoz degani. Xo'p, bundan oldingi so'zni tarjimasini aytdim-a sizga. Xo'p, keyingisi. Navbatdagi so'zimiz calendar. Calendar. Xo'p. A harfiga o'xshab ketadi, lekin A dan biroz E harfiga tortadi. Calendar. A. Calendar. Ya'ni kalendar degani. Xo'p. Calendar yoki yana shunga o'xshash variantda talaffuz qilmaysiz. To'g'risi calendar. Calendar. Navbatdagi so'zimiz complete. Complete. Ya'ni iga urg'u tushadi. Complete. Complete deb emas, ya'ni o cho'zilmaydi. Complete deb emas, complete. Ya'ni o'sha tugatilgan yoki tugatmoq degan ma'nosida, butunlay tamomlamoq degan ma'noga yaqin bo'ladi. Xo'p, keyingisi. Compare. Compare. Compare deb emas, compare. Compare, ya'ni solishtirmoq degan ma'noda. Keyingi so'zimiz colleague. Colleague, ya'ni hamkasb. Colleague, o'ni o'g'iga urg'u berib talaffuz qilmaysiz. Colleague, i-ga kelyapti, i biroz cho'ziladi. Colleague. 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 Colleague emas. Xo'p, keyingisi.
condemn oxiridagi n harfini o'qilmaydi. Condemn deb o'qimaysiz. Condemn. Keyingisi. Compose. Ya'ni o'sha musiqani bastalash ma'nosida. Compose deb emas. Compose degan ma'noda. Keyingisi extra ya'ni ortiqcha. Extra deb emas, extra emas, i emas, balki e harfiga o'xshagan bo'ladi. Extra. Navbatdagi so'zimiz position ya'ni o'sha joy, o'rnashgan joy, pozitsiya. Position emas, position. Bu yerda o deyarli bilinmaydi. P bilan z'ning o'rtasidagi position. Navbatdagi so'zimiz second. Ikkinchi degani, ikkinchi. Second yoki second. Second o harfi bu yerda yoki second deb t ga aylanib ketmaydi. Shunchaki second. Keyingisi develop. Ups, o'qilish tarjimasini aytmadim. Sekund degani tarjimasi. Xo'p, keyingisi develop. Ya'ni rivojlanmoq yoki rivojlantirmoq. Develop. Develop deb emas, develop emas, develop. I harfi bor biroz, d bilan v o'rtasida. Keyingisi receipt. Receipt emas, receipt, ya'ni check. Nimadir sotib olganingizda sizga beradigan checkni receipt deydi. Bu yerda p harfi o'qilmaydi. Receipt. Receipt deb o'qimaysiz. Keyingisi salon. Ya'ni salon degani o'sha o'zbek tilidagi salonga o'xshatib o'qimaysiz. Salon degan ma'noda. Xo'p, mana shu oxirgisi edi. Xo'p, umid qilaman, sizlar uchun foydali bo'ldi. Qancha so'zlarni siz to'g'ri talaffuzini o'rganganingizni albatta kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Keyingi darsliklarda ko'rishguncha salomat bo'ling.